Ələri buzuruq varımız yalmadın Şakirov haqqalabadlik. Ayacanın Tobahan Nurbayev isə qoqallik. Bular ötkən əsrinin 30-ci, 32-ci illərdə teatrda iş başlaşkən və şu yerdə turmuş qoçkən. Dədəm Tacıxan Həsənova, Aylıxan Mayedova, Sarımsaq Kərimov kəbi xanəndələrgə qoşuqlar örgətib, onların el arasında avro tapışlarına köməkləşədi. Andijonda o'sh kunlari o'tkazilayotganda hozirda mashhur baletmeyster Roziyaxon Mo'minova hozirgacha ommaviy ravishda ijro etib kelinayotgan yigitlar raqsini sahnalashtiradi. Kuyini dadam yozib bergan mazkur raqsga Andijon folki deb nom berishadi. Shu raqsning o'zi Andijon folkasi nomi bilan mashhur bo'lib ketadi. Bu orada 2-ci jahon urushi boshlanib dadam urushga ketadi. Men 43-yinchi yilda Donbassda o'ydim. Donbassda 41-yinchi yilda borganmiz. Usirishk oblastida. Shunda bir o'rtog'im har kuni meni yo'ldan urdi. Shu daryodan o'tib ketsak dedi, Yaponiyaga o'tib ketamiz dedi. Boqish meni bo'ynimga dedi. Men boqaman qo'rqmang dedi, daryodan o'tsanglar o'tib ketib qolamiz. Ben gittim Derya'dan ötüp inekince desem oldu. Vatanımız ki, kogallar ki desem, ya uşuyuzum. Amin, Derya'dan ötüp özüm vatanımda yaşamasam, yaşam ne makılamam ben. Uruştan kelgeç, dadam yana işge kaydıp, yana da iştiyak bilen işley başlaydılar. Makam kralı, Ustaz Yunus Recep'i o şekilgenlerde dadamın iktidarına yukarı baha verip getirdiler. Dadam Toshkentga maqom ansambliga mehmon bo'lib borganlarida maqomdagilarga tanishib oling. Bu kishi o'shning Yunus Rajabiysi dedilar. Bastakollar albatta eski ota bobolarga suyanamiz. Albatta. Avvali Xudo. Ota bobolarimiz nima qilgan edi, ustozlar nima qilgan edi ekan? Shularni eslaymizda. Menga Rustam ota rahmanlik bilan ashir alakanmi Anjonda jamiyasida ro'zada chalib turgan segolari esimga keldi. Sevimli yozuvchimiz Abdug'ona Abdug'ofurov o'z kitoblarida ta'kidlaganday, dadam rahmatli Muxtor Ashrafiyning Boron spektakli kuylarini olib kelish uchun Toshkentga boradilar. Ashrafiy domla dadamga spektaklni ko'rishni taklif qiladilar. Spektakl tugagach juda ko'lamli spektakl muzikasining 70%dan ko'pini yodlab olganlari ma'lum bo'ladi. Buyuk sozanda va bastakor Muxtor Ashrafiy ham dadajonimning quvvai hovusasiga tan bergan ekanlar. Dadamdan tashqari teatrda amakilarim Sobirjon, Muhammad Solihlar ham ishlashgan. Muhammad Solih amakim rahmatlining umrlari qisqa ekan. Sobirjon amakim esa keyinchalik boshqa hunarga o'tib ketganlar. Shundan keyin teatrga akalarim Zokirjon va Muhammadjonlar kirib kelishdi. Ular teatr qoshida tuzilgan g'uncha ansamblida ishtirok etib, ojiza spektaklini sahnalashtirishdi. O'sh xalqi spektaklni qizg'in kutib oldi. Kattalarning spektaklidan kam joyi yo'q edi. Shundan keyin Zokirjon akam Farg'onaga, keyinroq Muhammadjon akam Andijonga o'qishga ketishdi. Zokirjon akam konservatoriyaning 3-chi bosqichigacha ta'lim olib, ayrim sabablar bilan o'shga qaytib keldi va o'shandan beri teatrda mehnat qilyapti. Muhammadjon akamni esa o'qib yurgan paytidayoq o'zbek raqsining asoschisi ustoz Mukarrama Turg'unboyev yoqtirib qolib, Toshkentga Bahor ansambliga olib ketdi. Zokirjon akam o'nlagan musiqali spektakllarga musiqa yozdi. Yuzlagan dramatik spektakllarga musiqa tanladi. Bir qancha shogirdlar chiqardi. Akamning Tog' lolasi qo'shig'i o'zbek qo'shiqchilar orasida mashhur va urf bo'ldi. Mening teatrdagi ijodim 1972 yildan rasmiy boshlangan. Spektakllarda va konsertlarda sozanda sifatida ishtirok etdim. O'qishga ketganimdan keyin quruq o'zim qaytmay,
O'sha paytda tarmoqli bo'lib qolgan turmush o'rtog'im Dilorom Soyabani ham birga olib keldi. Bizdan keyingi 4-chi avlod vakili bo'lib Zokirjon akamning o'g'li Jamshid ham teatrda ijod qilayapti. Dadamning kasbi bo'lgan qo'shnachilikni olgan. Allohim, barcha o'tganlarimizni rahmatingga olgin. Gunohlarini o'zing kechir. Biz qolganlarni o'z falohingga asla. Thank you.